Yurtimiz yoshlarining nufuzli xorijiy oliygohlarda tahsil olishlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida 2018-yil 25-sentyabrda El-yurt umidi jamg'armasi tashkil etilgan edi. Bugungi kunda jamg'arma yosh kadrlarni ilg'or xorijiy universitetlar hamda ilmiy markazlarda magistratura va doktoranturada o'qitish, dunyoning yetakchi agentlik va kompaniyalarda malaka oshirish ta'lim dasturlari bo'yicha yoshlarga stipendiyalar e'lon qilib kelmoqda. El-yurt umidi jamg'armasi oldiga millatning intellektual elitasini tayyorlash, xorijda istiqomat qilayotgan zamonaviy bilim, malaka va ilg'or ilmiy amaliy tajribaga ega bo'lgan vatandoshlar bilan muntazam muloqot o'rnatish vazifasi qo'yilgan. Bugungi kunda El-yurt umidi jamg'armasi yosh kadrlarga ilg'or xorijiy universitetlar va ilmiy markazlarda magistratura va doktoranturada o'qitish, dunyoning yetakchi agentlik va kompaniyalarda stajirovka o'tash va malaka oshirish ta'lim dasturi bo'yicha stipendiyalar e'lon qilib kelmoqda. El-yurt Umidi jamg'armasi tomonidan Zoom platformasi orqali jamg'armaning ochiq stipendiyalar tanlovi bilan bog'liq amaliy uslubiy seminar tashkil etildi. Mazkur seminarda hududiy davlat organlari va tashkilotlarining istiqbolli xodimlari, oliy ta'lim muassasalari, professor, o'qituvchilari va talabalari, magistrantlari, shuningdek boshqa mutasaddilar ishtirok etishdi. Muloqotda Toshkent viloyatidan stipendiatlar so'zga chiqib, jamg'arma tomonidan taqdim etilayotgan grant dasturlari va stipendiya tanlovlari bilan o'z misollarida yoshlarga taqdimotlar qilishdi. Taqdimotlar qizg'in savol-javoblar va muhokamalarga boy tarzda o'tkazilib, viloyat yoshlari va mutaxassislar o'zlarini qiziqtirgan savollarga tegishli javoblarni mutaxassislardan oldilar. Shuningdek, o'zlarining xorijda ta'lim olishga oid takliflari bilan faol ishtirok etdilar.